Xullas, uzun eshitsin-da. Hozir men Hamzani oldida edim. Velida ishlayman, veli kuryerman. Hamzani oldida edim. Hop, Usmon Nosirdan Oqtepadan zakaz tushdi. Bu tarafda. Anada. Endi bu tushgan zakaz Qo'qon chekkarog'i, nimada? Boshqa yerdan boshqa odam, boshqa restoran yoki fast fooddan zakaz tushmaydi. Qo'yib qo'ygan joyini qaranglar. Xullas, tushmaydi. O'zi smen tugashiga 1,5 soat vaqt bor. Hop, men uni olganimdan keyin o'sha yaqin atrofiga bo'ladi-da endi u ham. O'sha yaqin atrofiga bo'ladi. Uni olganimdan keyin men endi smen tugatib olishim kerak, chunki eng yaqin tochkagacha salkam 3-4 kilometr bor. Endi velida borishda o'ylaringlar. Bilmayman nima qilaman. Vashi uzum ham oshirib yuboryapti boru.